Assalomu alaykum azizlar. Bu yerda yotoqxona uchun kichik bir hammom qilinayotgan ekan. Shu yerga biz keldik. Inshaalloh bu yerni bitirib beramiz. Bu yerda razmerlarimiz 1,5 ga 1,5 ekan. Va birinchi bu yerda santiniga suv turbalarini va kanalizatsiya turbalarini tashlab olamiz. Mana do'stlar, turbalarni tashlab atskam qilib oldik. Kirganida chap qo'lda rakovina bo'ladi. Undan keyin dushovoy zona bo'ladi. Va kirganimizda o'ng qo'lda bu yerda 50 talik boyler turadi. Inshaalloh endi qiladigan ishimiz bu yerga 5-6 sm qilib stashkani qo'yib olamiz. Mana do'stlar, stashkani ham qo'yib oldik. Endi inshaalloh qolgan ishda stashka qurgandan keyin davom ettiramiz inshaalloh. Mana do'stlar, stashkamiz ham quridi. Endi devorga mayak o'rnatib, devorni suv qilib olamiz. Mana do'stlar, bu yerga mayak o'rnatib, suvni ham qilib oldik. Endi bir qator rodbin tortamiz. Bu yerda samakulash abiy bo'ladi devorimizda. Shuning uchun bir qator rodbin tortib olamiz. Mana do'stlar, bir qator shaflika tortib oldik devorga va podrezelni o'rnatib oldik va bu yerga pishgan g'ishtdan peragorod urib oldik. Endi qiladigan ishimiz polga kafel bosamiz inshaalloh. Mana do'stlar, kafelni ham bosib oldik. Endi navbat inshaalloh devorlarga aboy yopishtiramiz. Bu aboy ham samakulash aboy ekan, o'zi yopishadigan aboy. Shunaqa qilib devorga yopishtirib olamiz inshaalloh. Mana do'stlar, spalniya xonamiz uchun qilingan kichkina bir hammamiz ham bitdi. Bu yerda eshik va portcha hali kelib ulgurmadi, shuning uchun qo'yilmadi. Kirganimizda o'ng qo'l tomonda yeshilkamiz bo'ldi. Yeshilkamiz joylandi. Uni ustida 50 talik arison. Arisoni iloji boricha teparoqqa joylashtirdik. Kirganda odamni boshi tegib qolmasligi uchun. Va shu yerda shunaqa pardamiz, stoykalar bilan kirganda o'ng qo'l tomonda burchakda postavkalarimiz bo'ldi. Va uni portchamiz ustida shunaqa dimoxodimiz bo'ldi. Devorlarimiz samakulashi aboy, pollarimiz esa shunaqa kafel bo'ldi. Shunaqa pergorodkalar bilan va 50 sm trapimiz joylandi. Bu yerda simstilimiz. Simstili shunaqa o'zini postavkalari bor. Va patologimiz plastik bo'ldi, bitta plafon bo'ldi. Va bu yerda kirganda chap qo'lda 60 cm rakamiz joylandi. Uni ustida shunaqa ko'zguyimiz. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosish